Uyimni dush kabina qilganim yaxshimi, hammom qilganim yaxshimi deb o'ylanib yurganlarga men sizlar uchun dush kabina qilishni tavsiya qilgan bo'lardim. Nimagaki uylarni hammom qiladigan bo'lsanglar, uni kafeli bor, santexnikasi bor, falon so'mga tushib ketasizlar. Mana buni olib xonaga shuni o'rnatib qo'yadigan bo'lsanglar, sizlarga ancha arzon tushadi. Xuddi shu ko'rayotgan dush kabinalarni sizlar uchun скидка ga tashlab yubordik, narx navolarni bitta eshiting. Bu ko'rayotgan душевой kabinamiz Aquabar brendidan 927 modeli, qora матовый qilib ishlangan, to'rtta funksiyada ishlaydi. Tepa лейка si, ручной лейка si, gidromassaji и pastda jumri qo'yilgan. Buni поддон lari sifatli akrildan ishlangan. Eshiklariga keladigan bo'lsak, герметичный rezinali, magnitli qilib ishlangan, audio sistemasi bor. Размер lariga keladigan bo'lsak, 90 ga 90, 1 ga 1, 1 ga 1 variantlari bor. Burchakli varianti. Bu ko'rayotgan variantimiz 4 million 400 ming so'm sotilgan. Xuddi shu ko'rayotganinglarni sizlar uchun 3 million 850 ming so'mdan скидка tashlab yubordik. Keyingi variantimiz 799 modeli, серый qilib ishlangan. Buni размер lari 90 ga 90, 1 ga 1, 1 ga 1 variantlari bor. Burchak uchun moslangan, 3 ta funksiyada ishlaydi. Tepa лейка si, ручной лейка si, gidromassaji bor, audio sistemalari bor. Ular suv sachramasligi uchun eshigiga magnitli герметичный rezinadan foydalanilgan, поддон lari sifatli akrildan ishlangan. Bu ko'rayotgan variantimiz 4,5 million so'm sotilgan. Buni ham sizlar uchun 3 million 850 ming so'mdan скидка qo'yib yubordik. Bu ko'rayotganimiz eng full variantimiz 2001 modeli. Bu 5 ta funksiyada ishlaydi. Ikkita лейка si bo'ladi, gidromassaji bo'ladi, oyoq massaj qilib yuvsa bo'ladigan varianti ham bor. Pastda yana bitta qo'shimcha jumri qo'yilgan. Ichida oynalari, держатель lari, светомузыка lari bo'ladi, audio sistemalari bo'ladi. Buni ham поддон lari sifatli akrildan qilingan, eshiklari герметичный qilingan, chekkalari baquvvat qilib profildan ishlangan. Bu ko'rayotganinglar 5 ta funksiyada ishlaydigan eng full variantimiz 5,5 million so'm sotilgan. Sizlar uchun 4 million 600 ming so'mdan скидка ga tashlab yubordik. Xuddi shu ko'rayotgan dush kabinalarimizni donaga olsanglar ham, оптом ga olsanglar ham bir xil narxda butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib bera olamiz. Xullas, pastda nomer qoldiramiz, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi.